o'quvchilar, bugun sizlar bilan apelsin tarkibidagi C vitaminini aniqlash mavzusida laboratoriya mashg'uloti bajaramiz. Hozir apelsin tarkibida C vitamini bilan kirish. C vitamini inson organizmi uchun muhim. Nimalar uchun muhim? Immunitetni kuchaytiradi, kasalliklardan himoya qiladi, o'sishda muhim hisoblanadi. Apelsin C vitaminiga boy meva hisoblanadi. Yana qo'shimcha qilib, C vitamini bolalarning, yoshlarning o'sishida muhim ahamiyatga ega. Ishning maqsadi: apelsin tarkibida C vitaminini aniqlash. Vazifalar: sharbat tayyorlaymiz. Birinchisi tekshirish, ikkinchisi natijani kuzatamiz. Kerakli jihozlar: apelsin, stakan, proverkalar, mana bu yerda bor, pipetka, mana pipetkalarimiz, filtr qog'oz, mana filtr qog'ozimiz va yod eritmasi. Mana yod eritmasi. Mana shu bugungi tajribamiz uchun kerakli jihozlar hisoblanadi. Apelsinni siqib, undan sharbat olamiz. Proverkaga solamiz. Proverkalarga solamiz. Yod eritmasi qo'shamiz. Rang o'zgarishini kuzatamiz va oxiri. Buning uchun apelsinni siqib, sharbatini olamiz. Apelsin tarkibida sharbatni siqib oldik. 20 ml apelsin sharbatini oldik. Endi biz apelsin sharbatini pipetkalar yordamida proverkalarimizni solamiz. Proverkamizga apelsin sharbati solamiz. Yana bitta proverkamizga endi kraxmal eritmasini solamiz. Mana ikkitasida apelsin sharbati soldik, bittasiga yod eritmasi soldik. Endi kraxmal eritmasidan apelsin sharbatimizning bittasiga kraxmal eritmasini qo'shamiz. Faqat bir donasiga. Chayqatamiz, aralash. Bu aralashdi. Bittasi apelsin sharbatining o'zi, ikkinchisida apelsin sharbatiga kraxmal eritmasini aralashtirdik, uchinchisida kraxmal eritmasini qo'ydik. Keyingisi endi yod eritmamizdan tomizamiz, bir tomizamiz. Birinchi kraxmal bilan yod qanday ta'sir o'tkazadi? Shuni ko'ramiz. Kraxmal bilan yod mana ko'k rangga kirdi. Birinchi tajribamiz. Ya'ni kraxmal bilan yod qanday birikma hosil qilishini ko'rdik. Endi bu ikkinchi idishimizda apelsin sharbati va kraxmal eritmasi bor. Bunda ham
apelsin sharbatimiz bilan birgalikda kraxmal eritmasi bor. Asosiy mana shu rangimiz ko'k rangga kirdi. Asta-sekinlik bilan aralashtiramiz va buning rangi o'zgarishi kerak. Bunga vaqt kerak. Uchinchisi, apelsin sharbatining o'zi. Bunda hech narsa qo'shilgani yo'q va bunga yog' eritmasdan foydalanamiz. Yog' eritmasi kraxmal yo'qligi sababli rangini namoyon qilmadi. Apelsin sharbatining o'zi. Ozroq vaqt o'tgandan so'ng buni yaxshi aralashish uchun ozgina qo'zlaymiz. Ozroq vaqtdan so'ng kraxmal eritmamizni mana rangning o'zgarib ketganini ko'rdik. Ya'ni apelsin sharbatining o'zi bunga faqat yog' eritmasini olsak, bunda birinchi apelsin sharbatining o'zi bor edi va ustiga kraxmal olsak. Bunda faqat apelsin sharbatining ustiga 4 tomchi kraxmal eritmasdan olsak. Ozroq vaqt o'tgandan so'ng kraxmal bilan yog' eritmasi hosil qilgan kompleks moddani C vitamini vaqt o'tishi bilan parchalandi va rang yo'qoldi. Natija yog'ning rangi yo'qoldi. Sababi sharbatimiz tarkibida C vitamini bor. Apelsin tarkibida C vitamini mavjudligi sababli eritmaning rangi o'zgardi. Xulosa apelsin tarkibida C vitamini bor va C vitaminiga boy hisoblangan tajriba orqali aniqlandi. C vitamini sog'liq uchun zarur. Yana qo'shimcha ravishda C vitamini apelsindan tashqari sitrus mevalarda, piyozda, sarimsoq piyozda va ko'katlarda ko'p bo'ladi C vitamini. Bu yosh bolalarning ustiga rivojlanishi uchun juda muhim hisoblanadi. Hurmatli o'quvchilar, shu bilan bugungi darsimiz tugadi.